السلام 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 اتجلر السلام اتجلر سلامını yollaydı sizlerge bolajonlar bugün bizning maktabda juda katta tantana bilimini namoyish qiladi har bir bola ustozlarning o'g'itin dilimizga joylaylik dilda hayajon bilan bayramimiz boshladik yana bir bor assalomu alaykum aziz mehmonlar hurmatli ustozlar jonkuya ota-onalaru asaldan shirin bolajonlar bugun biz ushbu bilim dargohiga jonajon maktabimizga barchangizni quchoq ochib chorladik buning boisi bor albatta sababi kechagina maktabga yurakda hayajon bilan o'zining ilk qadamini qo'ygan birinchi sinf o'quvchilari o'zlarining eng ajoyib bayramlarini nishonlash arafasida turibdilar mana shu o'tgan qisqa muddatda ular anchagina mehnat qilishdi va bugungi kunda alifbodagi barcha harflarni tanib o'qish yozish hisoblash ko'nikmalarini egallashdi shu sababdan bugungi tantanani savodxonlik bayrami deb atadik bayramimizga xush kelibsiz aziz mehmonlar aziz bolajonlarimizning shodligiga sherik bo'linglar endi davraga mamnuniyat bilan bayram sababchilari bo'lgan birinchi sinf o'quvchilarini taklif etsak marhamat kutib oling assalomu alaykum hurmatli ota-onalar jazzi o'quvchilar
mana yil yakuni davomida, yildi yakuni, lekin o'quv yilini yarmida birinchi sinflarni savodxonlik bayramiga yig'ilib biz dini tomondan olib qarasligan, dunyoviy tomondan olib qarasligan farzandni bolaligi ham bir insonga bir ne'matda, ana shu ne'matga befarq bo'lmasdan bolalarimizni bolalik davrini chiroyli o'tish uchun hukumatimiz tomonidan berilayotgan shuncha imkoniyatlardan unumli foydalanib, bolalariga e'tibor berib, ularni bayramlarini, yoshliklarini, bolaliklarini yaxshi o'tkazish uchun barcha sharoitlarda ustozga yordam berganlar uchun maktab ma'muriyati tomonidan sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Farzandlarimiz sizi, bizi baxtimiz, ularni kamolini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Ular bizi bag'rimizda, sizi bag'ringizda yoshligini, bolaligini faqat yaxshi kunlar, bayramlar, tantanalarda o'tkazsin. Ular ham kelajakda shunaqa yaxshi farzandlar ko'rib, kamolga yetib, yaxshi insonlar bo'lsa, sizlarga ham bizga ham baxtimiz. Kelayotgan munovi yangi yil ham hammamizni oilamizga, farzandlarimizga faqatgina yaxshi kunlarni, yaxshi tilaklarni olib kelsin. Ustozi mana hammalaringa tanish, uzoq yil ishlagan tajribali ustozi qo'lida faqatgina yaxshi bilim olish nasib qilsin. Rahmat, xush kelibsizlar, bayramingiz qutlu bo'lsin. Bugun katta tantana, savodxonlik bayrami. Doim bo'lsin an'ana, bilimdonlik bayrami. Bolalarning yuzida o'ynar quvonch, hayajon. Savodxonlik muborak. Yuzlar nur bolajon. Bu bolajonlarimizni bir necha oylar avval qadrli ustozlari qo'llaridan tutib, bilimlar mamlakatiga olib kirgan edi. Qani ko'raylik-chi, ular qanday bilimlarni egallashibdi? Ayting qani azizlar, baxtiyor o'g'il-qizlar, nechun keldik bu yerga? Nechun bor yosh ko'ngilda? Bugun bizga zo'r quvonch, yurakka shodlik to'lgan savodxonlik bayrami bizga buni keltirgan. Qanday qilib savodxon bo'lib oldingiz, chunon? Akbe bo'ldi sirdosh, ilm yo'lida yo'ldi. Soch tizgan nurini bo'lib misoli quyosh. Alfeni chaqirsak, baravar qarsak chalsak, kelar bizga mehmonga shu ajoyib makonga. Alfe jon kelar, bizga mehmon bo'lar. Assalomu bolajonlar, aqli soz bilag'onlar, bugun shodlik muborak, savodxonlik muborak. Mas qo'ymanglar, shugim aftob yotsa quvonar,
Kaptan Nap ümrik eşigin havluda közü yanar. Nandır aziz zor nimet, babalar kadırlendir. Nandı aylagen kurmaz, nandik aziz bulabır. Aydın da aydın, aygül aymama geldim bıldı. Ay kayısımız akıldı, ayı hop saval verdi. Bakta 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 can, sen bilen dolcularılma. Kim gece yağmıyor, senden bulan bilgiman. Kadir kalsın kalın dost, kar buran oynadılar. Kar baba yasak bize, sokata yolladılar. Rasım rasım zade, rakası rakış çör. Raketi esesav, ay da kaybotur uçar. Salim soat suratı, sabahat dedi kara, asta kulun uzatıp yürüp kalsa bir zorah.